Assalomu alaykum barchaga. Bugungi mavzuyimiz alkanlar bo'ladi. Alkanlar deganda o'zi biz bilamizki, ya'ni to'yingan uglevodorodlar, ya'ni buni parafinlar ham deb aytishadi. Endi uglevodorod molekulasidagi uglevod atomlari o'zaro o'sha oddiy, ya'ni sigma bog' bilan bog'lanib qolgan o'sha valentliklari vodorod atomlar yig'ilgan, to'yingan bo'lsa, bu o'zi to'yingan uglevodorodlar deyiladi. Bu qoidasi. Endi o'zi to'yingan uglevodorodlarda uglevod atomlari bilamizki sp3 holatda gibridlangan bo'ladi. Ya'ni sp3 ikki holatda gibridlangan bo'ladi. Bu nega bu aynan sp3, nega bu holatda yoziladi deganlar uchun biroz tushuncha berib o'tib ketaman. Deylik, bironta misol uchun metandan olaylik. O'zi asosiy alkanlarni vakili bu metandan boshlanadi. Metan mana bu ko'rinishda bo'ladi strukturasi. Mana nega aynan bular alkanlar sp3 holatda gibridlangan bo'ladi? Buni hozir tushuntiraman. Ya'ni mana shu har bittasi mana bu qo'l deb aytadi. Ya'ni bu o'sha bog', ya'ni sigma bog'. Endi bu narsa to'rtta, ya'ni bu S deb qarasak, xohlasangiz buni oling S deb, xohlasangiz buni, xohlasangiz buni, farqi yo'q. Birontasi mana shu to'rttalasini, yo hozir boshqa formula ham bilan tushuntirib o'tib ketaman. Ya'ni bittasi S bo'ladi, qolgani esa mana bular P bo'ladi. Ya'ni P'dan nechta bo'lsa bizda 3ta bo'ldi. Demak bizda sp3 holatda gibridlangan bo'ladi. Mana shu narsani beradi. Endi keling etanni ham bir ko'raylik. Etanni ko'radigan bo'lsak, bu holatda struktura formulasi mana shu holatda bo'ladi. Mana. Endi bunda qanday bo'ladi? Endi bu holatda ham mana shu sp3 gibridlanish bo'ladi. Ya'ni qanday? Mana bu. Ya'ni bittasi s deb qaraymiz. Mana bu. Bilamizki, bularni boyagi metan deydi deb olib, agarda bizda mana bu holatda bizda sp3 holati bo'ladi. Bu tomonda ham ya'ni bittasi S, bitta qolgani 3 P holat bo'ladi. Demak bu ham sp3 holatda bo'ladi. Lekin bizda alken yo alkanlarda sikla alkanlarda sp3 holati bo'lmaydi, chunki bu yerda pi bog' bor hisobiga ularda ya'ni misol uchun atilen oladigan bo'lsak, bu holat umuman sp3 holatda kuzatilmaydi. Uni keyingi videoroliklarimizda tushuntirib o'tib ketaman. Endi gomologik qatori alkanlarni birinchi vakili aytganimizdek metan bo'ladi. Metanda to'rtta vodorod bilan birikadi. Lekin o'sha to'rtinchi vodorodini oladigan bo'lsak, mana shu ya'ni mana 3ta vodorod, ya'ni 4-chi vodorod o'rniga, ya'ni metil, mana bu metil deyiladi. Metil gruppasiga almashtirsak, bunda bizda nima hosil bo'ladi? Ya'ni mana shuni mana bu yerga qo'ysak, bizda etan hosil bo'ladi. Mana etan hosil bo'ldi. Bu ya'ni bironta vodorodni olib, o'sha o'rniga metil gruppasiga almashtirsak,
bu etan vakili hosil bo'ladi. Etan vakiliga metilenin grupasini almashtirsak, bizda propan hosil bo'ladi. Mana shu holatda davom etadi. Endi vodorod atomi o'sha aytganidek davom etaversak, o'zi struktura formulasi kelib chiqaveradi. Endi umuman tarkibi bilan bir-biridan o'sha S ya'ni uglerod H2 grupiga farq qiladigan alkanlar, gomologlar bo'ladi. Ya'ni o'sha gomologlar grupasi gomologik qator deb ham ataladi. Ya'ni bu CH2 hisoblanadi. Shu bilan farq qiladi. Misol uchun deylik. C4 bu metal. C2H6 necha anisiga farq qildi? Misol uchun bu yerda uglerodimiz bittaga farq qildi. Mana bu yerda uglerodimiz bittaga farq qildi. Bitta uglerod, bitta ikkita. Ayirsak bitta uglerod bo'ldi. Demak, bu bizda bitta uglerod bilan farq qilyapti. Bu nechta vodorod bilan farq qilyapti? 6 dan to'raysak 2 ta bo'ldi. Demak, hajimiz 2. Mana shu gomologik xato deyiladi. Ya'ni bular har bittasi mana shu farq qilaveradi. Ya'ni bundan keyingisi C3 bo'ladigan bo'lsa H8 bo'ladi. Mana shu orasida bu ham ya'ni gomologik xato. CH2 ga farq qiladi. Demak, bu mana shu CH2 gomologik xato deb aytilgan va shu bilan farq qiladi. Har bitta modellar ya'ni modellar emas, har holda formulalar. Ya'ni alkanlar gomologik qatorining umumiy formulasi bizda SnH2N plus 2. O'zi mana shu formula bo'yicha sikl alkan, boshqa alkanlarni, ya'ni alkinlarni ham mana shu formuladan yasasak bo'ladi. Ya'ni tuzish mumkin. Buni keyingi videoroliklarda sikl alkanda qanday mana shu formuladan olish mumkin. Buni yodlash hojati ham yo'q. Buni bir tushuncha berib o'tib ketaman. Keyingi, chunki bu hozir darsimizga, ya'ni mana shu videoroligimizga hozir bu kerak emas. Chunki o'zi alkanning o'zi ham bu darsga videoroligimizga yetarli bo'lib o'tadi. Endi mana shu n ning o'rniga biz bironta son qo'yadigan bo'lsak yoki 3 yo 4 qo'ysak, mana shu formula hosil bo'ladi. Buni ham bir ko'rib chiqamiz. Misol uchun n ning o'rniga mana shu n ning o'rniga deylik 4 qo'yamiz. C4 bo'ldi. Mana bu n ning o'rniga qo'y 2 ko'paytirsak 4 bitta edi. 2 ko'paytirsak 8 bo'ladi. Demak, hashimiz 8 bo'ladi. Lekin bu yerda 2 ni qo'shish kerak degan, shuning uchun biz 2 ni ham qo'shib qo'yamiz. Birdaniga 10 deb yozamiz. Mana bu bizda butan hosil bo'ldi. Bu alkanlarni o'sha formulasidan kelib chiqdi. Endi bugungi uglevodorod molekulasidan bitta vodorod tortib olinsa, bir valentlik radikal hosil bo'ladi. Ya'ni misol uchun radikallar o'zi deylik CH3 dedik, bu metil dedik. CH5 ya'ni bu yerda ikki bo'lsa bu etil bo'ladi. Agarda bitta vodorod tortib olinsa, misol uchun etandan bitta vodorod tortib olsa etil bo'ladi. Bu ya'ni radikal nomi uchun misol uchun alkan bo'lsa, mana bu alkan bo'lsa oxiriga il qo'shimchasi qo'yilib etiladi. Shu bilan radikal hosil bo'ladi. Endi keyingi ya'ni izomerlanishga o'tadigan bo'lsak, izomer va nomenklatura bo'yicha o'tadigan bo'lsak, endi birgina uglerod elementi asosida o'sha organik soni 10 milliondan oshib ketishiga sabab bo'ladi. Chunki izomeriya hodisasi, ya'ni bir-biriga zanjir bo'lib ulanib ketadi. Deylik, misol uchun hozir biz izomerlarning bittasini, ya'ni pentanni ko'rib chiqsak, agar pentan formulasini yozsak, 5 H 12 bo'ladi. Bu bizda pentan formulasi, bu formulasi, ya'ni empirik formulasi. Endi struktura formulasiga o'tadigan bo'lsak, mana shu izomeriyasini
nechtaligini bilib olish uchun hozir birma-bir yozib chiqamiz. Ya'ni birinchisi. Birinchisiga mana shu formulani yozsak bo'ladi. Ya'ni vodorodlarni qo'ymasdan ham, ya'ni sikletini ham chizib, izomerasini yasab olsak bo'ladi. Shart emas vodorod qo'shib. Agar sizga vodorod qulay bo'lsa, yozib qo'ysangiz bo'ladi. Pentan bo'ldi. Mana bu N qo'yishimiz sabab normal degan ma'noni anglatadi. Ya'ni bu to'g'ri zanjir. Endi ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, ikkinchisida bizda mana bu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni 4 ta yozamiz. Asosiy zanjirda bizda 4 ta bo'ladi va bitta oxirdagi zanjirni biz pastki tomonda, xohlang bu tomonga o'tkazing, xohlang bu tomonga. Ikkalasidan bittasiga o'tkazish kerak. Chunki biz sanab o'tadigan joyimiz 1 hozir 1 2 3 4 bo'ladi. Chunki biz o'sha radikal yaqin joydan sanaymiz. Asosiy zanjir qolib va radikal yaqin joydan sanab olamiz. I radikal ko'p joydan ham. U qonunlari bor. Endi agar biz bu tomonga o'tkazsak-chi, nima bo'ladi? Bu yerda 1 2 3 4 bo'ladi. Shuning uchun xohlang bu tomon, xohlang bu tomon, farqi yo'q. Endi 3-chi formulaga o'tadigan bo'lsak, 3-chi formula keling bo'lsa. 3-chi formula ya'ni izomeri bu bizda asosiy zanjirda nechta bo'ladi endi? 3ta bo'ladi. Sababi bizda bittasi tepa tomonga, bir tomoni pastga. Mana shu ko'rinishda yakunlanadi. Ya'ni izomer, ya'ni pentanda 3ta izomer borligi ma'lum. Sababi chunki biz davom ettira olmaymiz. Davom ettira olsak, agarda bizda yana asosiy zanjir uzun bo'lganda edi, biz davom ettirishimiz mumkin. Lekin asosiy zanjir bizda qolmadi, chunki biz bu yerga birikta olmaymiz. Bu mumkin emas. Faqat biz ikkinchi zanjir, agar bizda misol uchun mana bu holatda bo'ladigan bo'lsa, bu izomeri yo'q. Shuning uchun bizda hatto propanda ham izomeri yo'q. Chunki u 3ta uglerod. Biz mana shu ko'rinishda buni yoza olamiz. Chunki biz misol uchun propanda mana bu ko'rinishda yoza olmaymiz. Misol uchun bunday holatda biz yoza olmaymiz, yozishimiz mumkin emas. Shuning uchun pentandan boshlanadi va 3ta izomeri bo'ladi. Endi bularni nomlanishini birma-bir aytib o'tib ketaman. Ya'ni nomlanish qanday? Bizda birinchini yozib ketdik. Bu normal, ya'ni pentan hisoblanadi. Ikkinchisi nima? Ko'rib turibmizki, bizda 1 2 3 to'r bo'ldi. Bizda birinchi emas, ikkinchida bizda nima bor? Mana bu yerda vodorod bo'ladi. Ya'ni bu metil deganmiz. Dastlab metil degan hisobiga shuning uchun mana bu ko'rinishda yozamiz. 2 metil metil bizda asosiy zanjirda nechta uglerod bor? 4 ta bor mana. Bu asosiy zanjir hisoblanadi. Shuning uchun biz oxirida butan deb aytamiz. Butan, chunki asosiy misol uchun 5 ta deganda pentan deb aytardik. 6 ta bo'lsa geksan deb aytardik. 7 ta bo'lsa gepten deb aytardik. Mana shu ko'rinishda davom etadi. Endi 3-chi izomerada, ya'ni nomi qanday bo'ladi desak, bu tomonda ham o'sha radikallar bo'ladi. Ya'ni ikkita metil ekan, demak bu nima bo'ladi? Biz deylik 2 2 metil emas. Bu xato bo'ladi, chunki bizda ikkita bo'lgan hisobiga, shuning uchun dimetil deb aytiladi. Dimetil sig'madi, shuning uchun oza ketaman. Dimetil bu yerda asosiy zanjirni nechta dedi uglerod? 3ta bo'lgan hisobiga propan deb aytiladi. Mana shu ko'rinishda bo'lar edi.
Endi bizda mana izomera ham tushuntirib o'tdim, nomlanishi ham tushuntirildi. Endi navbat tabiatda uchrashishi va olinishi. Tabiatda uchrashib olishiga keladigan bo'lsak, o'zi tabiiy, asosan to'yingi asosan tabiiy gaz. Misol uchun 96 yoki 98% metan, qolgani esa o'sha etan, propan, butandan iborat bo'ladi. Endi o'sha tabiatda aytdikki, nef va tog' mumlar o'simliklardan tushiriydi. Shu bilan birga o'sha alkanlar sintez qilib olinadi. O'sha birinchi o'sha virus reaksiyasi hammamizga ma'lum. Bilmaganlar hozir uni ham tushuntirib o'tib ketaman. Virus reaksiyasi alkanlar fransuz kimyogari o'sha Adolf virus reaksiyasi bo'yicha galoid alkillarga ishqoriy metal, misol uchun natriy metalni ta'sir ettirib olinadi. Endi hozir buni reaksiya deb aytaman, reaksiya. Salchun narsa bo'lib qoldi, mayli. Endi biz reaksiyani yozamiz. CH3 yod plus natriy, ya'ni ishqoriy metal. Hozir qoida bu qoidasi bo'yicha aytdim, o'sha kim tomonidan va qanday metal qo'shib ta'sirga olinadi, mana shu holatda aytdim. Endi mana bu reaksiya virus reaksiyasi hisoblanadi, ya'ni bizda bu natriy yodid bilan birga qo'shiladi, ya'ni C2H6 ham deb olsa bo'ladi. Xohlasangiz mana bu ko'rinishda yozing. Mana CH3, CH3 va natriy yodid. Xohlasangiz etan. Shuning uchun metildan o'sha metan etan hosil bo'ldi. Metil radikaldan. Endi sal murakkabroqdan bitta yana ko'rsatamiz. Keling mana bu reaksiyani ham. Keling mana bu endi bu yerda nima bo'ladi? Uzr, mana bu yerda yod qolib ketibdi. Bu yerda mana bu aytganmizki, mana bu natriy yodid bilan birikadi. Bu pastda reaksiya qanday bo'ladi? Ikkita yod bor-ku desangiz, farqi yo'q. Ikkalasi bilan mana shu qo'shiladi bular. Ya'ni mana bu ko'rinishi bo'ladi. Demak, natriyni oldiga ham biz 2 qo'yar ekanmiz. Chunki natriyimiz 2 bo'lib qoldi. Shuni hisobiga. Endi plus bizda nima bo'ladi? Mana bu holatda yozsangiz ham bo'ladi. Mana shu holatda yozsangiz ham bo'ladi. Endi alken va o'sha alkinlarning gidrogenlanish. Ya'ni gidrogenlanish nima? Gidrogenlanish deganda har doim esda qoling, ya'ni plus mana bu holatda bo'ladi. Ya'ni vodorod qo'shildi degani gidrogenlanish. Shuning uchun bizda gidrogenlanish degan hisobiga alkenga biz vodorod qo'shamiz degan tushuncha bo'lishi kerak odamda. Agar gidrogenlanish savollarda shunday bo'lishi mumkin, gidrogenlandi, o'sha gidrogenlanish bu hosil bo'ldi degan savollar bo'lishi mumkin har xil endi. Shuning uchun nima ekan u, qanday reaksiya ekan demagan holatda endi ba'zi birlar buncha tushunsa kerak. Endi bundan alkan hosil bo'ladi. Bilamizki, yana alken misol uchun bunday savol bo'lishi mumkin. Deylik,
qanday misol uchun bir ekstraksiyalarga kiradigan moddalarni yoki o'sha kursda endi qolsa bir ekstraksiyalarga javob variantida misol uchun A'da bo'lishi mumkin atsetilen, etilen butadiyen bo'lishi mumkin. B varianti esa bo'lishi mumkin misol uchun butan, etilen, ya'ni butadiyen qo'yadi. Aynan o'sha alkan degan so'zlarni bir kishi direktor so'ragan bo'lsa, alkan degan javoblarni chiqarib tashlaysiz. Chunki alkan to'yingan uglevodorodlarga kirgan hisobiga u boshqa vodorodni biriktira olmaydi. Sababi mana shu bunda uglerod 2:2 ham. Shuning uchun bu vodorodni biriktirib oladi. Va bizda CnH2n va bizda 2 ta vodorod qo'shildi. Shuning uchun mana bu formulaga ega bo'ldi. Endi bizda alkinlarda qanday bo'ladi? Alkinlarda CnH2n minus 2 bo'ladi. Ko'rinishda shu ko'rinishda bo'ladi. Plus uglerod 2. Sraz yozdim. Sababini hozir aytaman. CnH2n plus 2. Mana bu shu ko'rinishda bo'ladi. Endi nega buni oldiga sraz shu 2 qo'yildi degan bo'ladi. Odamda ko'p savol bo'lishi mumkin. Sababi hozir mana buni tushuntirib o'taman. Bu yerda 2 bor edi, minus 2. 2 2 bilamizki 4. Plus 4. Teng mana bu agar matematikani umuman ishlolmaydigan endi manimcha to'g'ri qo'shib ayirishni bilishi mumkin lekin mana bu minus oldida i plus bo'lgan oralarda ba'zi birlari qo'shib ketishi mumkin oldida o'rtasida plus bor-ku ba'zilari endi ba'zi 100%dan manimcha 2%da shu holat bo'lishi mumkin lekin bizda aytsak 2 bo'ladi chunki minus plus bu bilamizki har doim minus ishorasi bo'lib ayriladi va demak ikkita uglerod qo'shilishi kerak degani. Va mana shu holatda mana bu formula hosil bo'ladi. Agar biz mana bu oldiga 2 qo'ymasdan mana shu holatda mana bunga o'xshab qo'yadigan bo'lsak, bunda tenglashmaydi va bu alkan hosil emas, alkin hosil bo'lib qoladi. Bunda agar biz ya'ni molini, vodorodni kamaytiradigan bo'lsak, mana hozir buni ham yozib o'taman. Deylik CnH2n minus 2 deb plus vodorod va bizda CnH2n. Agar mana shu holat bo'ladigan bo'lsa, bu reaksiyamiz to'g'ri bo'ladi. Sababi chunki agar biz molini oshiradigan bo'lsak, mana bu yerga qo'ysak, demak bizda alkan hosil bo'lishi kerak. Savollarda misol uchun nisbat berib qolishi mumkin. Mana shu orqali hisoblash kerak. Agar bizda alken desa, mana shu ko'rinishda yozasiz. Aka alken oldi. Bu uchun deylik atsetilendan o'sha gidrogenlanish holatida alken olinish desa, mana shu reaksiya bo'yicha ketadi. N o'rniga xohlagan soningizni qo'yasiz. Misol uchun butan desa 4 qo'yasiz, etan desa 2 qo'yasiz. Bilamcha bu qiyinchilik tug'dirmaydi. Mana shu holatda davom etiladi. Xullas bir narsa aytsam, bitta alkanlardan o'zi ko'p o'sha boshlang'ich hisoblangan va shundan ko'p narsa hosil bo'lib ketaveradi. Keyin bizda karbon kislorod tuzlarining elektroliz degan narsa bo'ladi. Hozir uni ham qisqacha tushuntiraman, lekin savollarda uni ba'zi birlar tushadi, chunki elektrolizda savollar unchalik chiqmaydi. Mana qisqacha uni ham yozib o'tib ketaman. Bilamizki elektroliz o'sha suv orqali amalga oshadi. Elektroliz bo'lgani uchun mana bu ko'rinishda qo'ydim. Tushunarli. Elektroliz deb yozmadim. Mana shu holat qo'ysa ham elektrolizni bildiradi. Endi
reaksiya davomida qanday? Bu radikal xohlasangiz metil qo'ying, xohlasangiz etil qo'ying. Savolda agar shunaqa bo'lib qolsa, metil, etil yoki propil shu butil bo'lishi mumkin. Shu holatda yozib o'tib ketasiz. Plus karbonat angidrid, plus vodorod, plus natriy gidroksid. Mana natriy gidroksidni qo'yamiz, bu yerga qo'ysak reaksiyamiz teng bo'ldi. Mana shu reaksiya agar savolda bo'lsa, mana shu reaksiyani yozib olasiz. Endi metanning laboratoriyada olinishi. Metan laboratoriyada alyuminiy karbidni gidrolizlab hamda natriy atsetat bilan natriy gidroksid aralashmasini qizdirish orqali olinadi. Bu qanday reaksiya amalga oshadi? Hozir buni ham yozamiz. Alyuminiy karbid plus suv bizda hosil bo'ladi. Metan hosil bo'ladi va alyuminiy OH ya'ni gidroksid deyiladi. Alyuminiy gidroksid. Endi buni tenglashtiramiz. Tenglashtiradigan bo'lsak, alyuminiy 4 ta ekan, demak mana bu yerda 4 ta bo'lgan hisobiga mana bu yerga ham 4 qo'yamiz. Keyin glyuritimiz 3 ta ekan, demak mana bu yerga 3 qo'yar ekanmiz. Boshqa glyuritimiz yo'q. Vodorodimiz 12 ta, 3 karra 4 12. 12 demak bitta 12 24 ta ekan, demak buni bu yerga 12 qo'yar ekanmiz. Bu reaksiyamiz teng bo'ldi. Endi yana natriy atsetat bilan o'sha natriy gidroksid aralashmasi qizdirib orqali ham olinadi. Qanday? Natriy atsetat plus natriy gidroksid. Bu ya'ni temperatura bu reaksiyada metan hosil bo'ladi. Plus sonra qoldim, mayli pastki qismga yozamiz. Bunda qanday bo'ladi? Mana 2 ta natriy bo'lgan hisobiga 2 ta natriy bo'lgani uchun natriy karbonat bo'ladi. Natriy karbonat hosil bo'ladi. Mana endi reaksiyamiz menimcha teng, ya'ni asosiy natriy karbonatimizni mana bu holatni oladigan bo'lsak, bo'ldi, mana shu holatda natriy karbonat bo'ladi. Lekin mana bu kislorod. Mana bu tomon ya'ni birlashib natriy karbonat hosil qiladi. Mana bu yerdagi bitta vodorod bilan mana bu qo'shiladi. Metilga bitta vodorod qo'shilsa bilamizki, metan hosil bo'ladi. Mana metan ham hosil bo'ldi gaz bo'lib. Endi o'zi bu reaksiyani asosiy yodlab olish kerak, chunki bunaqa savollarda ko'p bo'lishi mumkin. Shu mumkin, misol uchun yonish, ya'ni yonish degan narsa ham bor. O'zi keyin bizda alkalandi o'sha fizik hodisalar deganda, ya'ni qaynash, temperatura o'sha sizishligi, suyuqligi bo'lamiz, ya'ni uni bu savollarda tushmaydi. Endi ba'zi birlarda tushmasa bunday savollar bo'lmaydi. Chunki uni o'zingiz agar kerakli vaqt bo'lsa, yodlab olsangiz bo'ladi. Suyuqlik, qaynash temperaturalari yozilgan ma'lumotlarni fayldan olishingiz mumkin. Endi bu formulalar, alkanlarning yonish formulasi qanday bo'ladi desangiz, hozir uni ham yozib o'tib ketaman. CnH2n plus 2 plus kislorod karbonat angidrid
Pils su. Har o'sha alkan bo'ladimi, siklo-alkan bo'ladimi, alken bo'ladimi, alkadiyin bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar yonayotganda kislorod o'sha ishtirokda yonayotgan vaqtda karbonat angidrid bilan suv hosil bo'ladi. Endi buni qanday tenglashtirish kerak yoki kitobdan buni formulalarini faqat yodlash kerak deb qolmang, chunki buni mana shu orqali ham tenglasa bo'ladi. Kitobdan buni yodlab, buni alkenda mana bunaqa kislorod oldida shu holatda turar ekan yoki suv oldida mana shu n plus yoki n o'zi turar ekan yoki n minus 2 turar ekan degan narsani chalkashtirib olishingiz mumkin hali test vaqtida. Agar siz bu orqali tenglashtirsangiz, menimcha vaqtingiz tejaladi, chunki o'ylab uni mamul qilish va xullas vaqt ko'proq ketadi. Endi navbat ko'p gapni qisqasi tenglashtiramiz. Uglevodimiz bitta ekan, ya'ni n ekan, shuning uchun biz mana bu yerga n qo'yamiz. Uglevodimiz boshqa suv tarkibida yo'q. Endi vodorodlarni tenglashtiramiz. Vodorodimiz bizda 2n plus 2. Endi suvning oldiga nima qo'yamiz? Bizda shu holat teng bo'lishi kerak. Bu reaksiya tomon ham, mana bu tomon bilan bu tomon reaksiyamiz formulasi bo'yicha umuman teng bo'lishi kerak. Shuning uchun biz bu yerga necha qo'ysangiz 2n plus 2 bo'ladi. N plus 1 qo'ysak teng bo'ladi. Sababi 2 ni n ga ko'paytirsak 2n bo'ladi. 2 ni 1 ga ko'paytirsak plus 2 bo'ladi. Demak, mana shu teng bo'ldi. Mana uglerodimiz, vodorodimiz teng bo'ldi. Endi navbat kislorodga. Kislorodimiz nechta bo'ldi? Birinchi navbatda keling n'imizni ko'rib chiqamiz. N ikkita mana karbonat angidridda ikkita ekan. Keling buni bir chetga yozib qo'yamiz. 2 n. Endi suv tarkibida nechta? Suv tarkibida bitta n, chunki bitta oldida bir bor, shuning uchun bir n ni qo'shsak 1 n bo'ladi, plus 1 bo'ladi. 1 ga 1 ko'paytirsak 1. Endi buni qo'shamiz, o'zaro qo'shiladi. Bu tomon 3 n plus 1 bo'ladi. Uzr. To'g'ri. 3n plus 1. Ha, to'g'ri. Endi bu tomon 3n plus 1 bo'ldi. Endi mana bu tomonni tenglashtirib olsak, 3n plus 1 yozamiz. Lekin bu yerda 2 bo'lgani hisobiga buni 2 ga shunday bo'lib olsak, teng bo'ladi. Bo'ldi. Alkanlarda formula shu holatda bo'ladi. Alkenlarda yoki alkin yoki alkadiyllarda ham mana shu orqali tenglashtirsa bo'ladi. Uni keyingi videoroliklarda tushuntirib o'tib ketaman. Endi keyin bizda galogenlanish bor reaksiya, ya'ni metal bilan xlor yorug'lik ta'sirida reaksiyaga kirishib, metandan vodorod atomlari asta-sekin xlor atomlar bilan bir almashinadi. Ya'ni bu nima degani? Misol uchun metan xlor. Agar bizda yorug'lik degan, ya'ni mana yorug'lik degan bo'lsa savollarimizda ta'sir qilib qolsa yoki mana bu ko'rinishda bo'ladi. Shu holatda bo'ladigan bo'lsa, unda bilamizki, ya'ni C3 xlor bo'ladi. Xlor bo'ladi va mana bitta xlorimiz bu tomonga o'tadi. Bitta xlorimiz esa vodorod xlorid bo'lib chiqib ketadi. Chiqib ketmaydi, endi vodorod xlorid kislorod bo'lib qoladi. Endi reaksiyamiz teng. 4 ta vodorod, 1 ta uglerod, 2 ta xlorimiz bor. Bu bizda metil xlorid bo'ldi, chunki biz radikal dedik metilda buni i xlorid deb qo'ysak bo'ldi, metil xlorid bo'ladi. Mana shu holatda biz hozir uglerod 4 xloridni olishimiz mumkin. Qanday davom etamiz?
Mana reaksiyani yozib oldik. Endi navbat tushuntirib o'tib ketaman. Qarang. Har bitta vodorod chiqib, o'sha mana metandan metil bo'ldi, keyin bilamizki, farq gamma xato bo'lib qoldi, CH bo'lib qoldi. Ya'ni bitta vodorod kamayib bordi. O'rniga mana bu yerda mana bitta xlor bor edi, ikkita bo'ldi, uchta bo'ldi, to'rtta. Vodorodni chiqarib yubordi va o'rniga xlor qo'shildi. Bu bizda galogenlanish reaksiyasi deyiladi. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Bu hamma reaksiyasi teng bo'ladi. Agar bizda savolda mana shu so'rasa, bilamizki, misol uchun uglerotor mana shu anasini massasini toping deb qolsa, siz bilingki, bittasini yozingda, qolganini yozmagan holatda bo'ladi. Buni yozmasangiz ham bo'ladi, ya'ni bu kerak emas. Mana shuni yozsangiz bo'ladi, chunki reaksiyamiz teng. Agarda bizda yo'q, mana bu tomonni so'rab qolsa, unda biz mana buni yozmasak ham bo'ladi. Chunki reaksiyamiz teng bo'ladi, shuning uchun vaqtni qisqa qilib yozgan ma'qul. Har tomonlama. Endi bizda nitrollash qoldi, ya'ni to'yingan uglevodorodlarning bitta vodorod atomi o'rniga nitro gruppa deyiladi. Ya'ni bizda NO2, ya'ni nitro gruppasiga almashinigan nitrollash deyiladi. Ya'ni buni 1888-yilda rus olimi Mikhail Ivanovich Konovalov reaksiyasi ham deyiladi. Suyultirilgan nitrat kislotani alkanlar bilan yuqori bosim ostida, ya'ni nechi, ya'ni 140 gradusda o'sha nitrobutanlarni hosil qiladi. Buni formulasini yozaman, menimcha qolgan narsani yozish hojati yo'q. O'sha hozir mana bu ko'rinishda yozaman. Mana shu R o'rniga xohlagan radikalni qo'yib hisoblab ketasiz. Suv hosil bo'ladi. Mana bizda NO3 edi, NO2 bo'lib qoldi. Bitta kislorod vodorod bilan qo'shilib kislorod ketdi. Demak, mana shu formula bo'yicha bemalol masalalaringizni ishlay olasiz. Faqat yodlab oling. Iloji bo'lsa, tushunarli bo'lish uchun o'sha masalan, tushunib qolganingiz yaxshi. Tushuncha bo'lsa, odamda bemalol ishlay olasiz. Yodlab olsangiz qiyin bo'ladi. Keyin bizda ya'ni izomerlanish bor. Bu izomerlanish nima? Normal tuzilish alkanlar o'sha katalizator ishtirokida qizdirilganda o'sha izomerlanib tarmoqlangan zanjirli o'sha alkanga o'tadi. Masalan, deylik pentan. Aytdikki, bizda normal pentan bo'y yozdik. O'sha pentan alyuminiy xlorid katalizatsiyasi ishtirokida 100 gradusda qizdirilganda izopentan, ya'ni 2 metr butan hosil bo'ladi. Boyaga izomeramizni yozib olamiz. Ya'ni izomerlanish. Bunda nima bo'ladi? CH3 CH K CH2 CH3. Bu bizda normal pentan bo'ldi, lekin buni biz agarda 100 gradusda alyuminiy xlorid katalizator ishtirokida qizdiradigan bo'lsak, bizda hosil bo'lar ekan nima? Aytdikki, CH3 CH2 CH2 CH3. Ya'ni mana bu holatda bu nima? Yoki izopentan desangiz bo'ladi. Izopentan deganda o'zi mana bu holatda izopentan deb oladigan bo'lsak, yoki 2 metil butan deb aytsangiz ham bo'ladi. Endi bilamizki, bizda birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi bor.
Bu nima? Keling, bu tanni yozib olamiz. Mana. Dil savolda deyishi mumkin, bu tanda birlamchi nechta? Birlamchi mana bu bitta, bitta. Chunki bu bitta qo'lini beryapti va bitta uglevod bilan bog'lanyapti. Boshqa qo'li yo'q chiqayotgan. To'g'rimi? Bitta uglevod bilan. Endi savolda berishi mumkin, deylik, mana bu holatda. Yana bu tanni olaylik, mayli. İkilemçini sorarım. İkilemçi ne işte bize de? İkilemçi yok. İkide. Çünkü bu glorotumuz, bana bu glorotumuz ikide kolunu beri oldu. Üçlemçi yok. Birlemçi yani ikide, ikilemçi yani ikide. Yok ki savalda bir işim mümkün. Ne mi bir işim mümkün? Misal için bəli, mana shu ko'rinishi bo'lsa. Bizda birlamchi nechta? Keling, biz sanab chiqamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta ekan. Demak, 6 ta birlamchi bor ekan bizda. Endi bizda ikkilamchi nechta? Demak, 6 ta birlamchi yozib olamiz. 6 ta. Bir qo'yaman. Endi ikkilamchi nechta dedi? Keling, uni ham sanab chiqamiz. Bitta bo'ldi, boshqa yo'q. Demak, ikkilamchi bitta ekan. Endi uchlamchi nechta? Uchlamchi bizda bitta, ikkita ekan. Boshqa yo'q, chunki bu 3 ta bo'lini beryapti. Shuning uchun uchlamchi deyiladi. Uchlamchi demak bizda ikkita ekan. To'rtlamchi bormi? Bor, bitta mana bu. Demak, to'rtlamchi bitta ekan. Mana shu bizda o'sha birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi degan ma'noni anglatadi. Va bizda keyingi narsa degidrogenlanish. Bu narsani gidrogenlanish bilan adashtirib qo'ymang. Degidrogenlanishni hozir tushuntirib o'taman. Degidrogenlanish bu to'yingi uglevodorodlarda o'sha katalizator. Misol uchun deylik, nikel bo'lishi mumkin, temir bo'lishi mumkin, katalizator. Yana bo'lishi mumkin, xrom oksidi bo'lishi mumkin, temir oksidi bo'lishi mumkin, rux oksidi bo'lishi mumkin. Shu qizdirilganda o'sha katalik gidrogenlanish reaksiyasi natijasida vodorod ajralib chiqadi. Degidrogenlanish deganda vodorod, ya'ni vodorod chiqadi. Bunda nima bo'ladi? Endi qarang. Bunda biz aytdikki boya alkanlarda birikish reaksiyasi bo'lmaydi. Lekin ya'ni o'sha gidrogenlanish bo'lmaydi alkanlarda. Chunki u to'la gidrogenlanmaydi. Lekin degidrogenlanish alkanlar uchun xos, lekin alkinlar uchun xos emas. Agar bizda degidrogenlanish savolini so'rasa, alkinlarni javobdan chiqarib tashlang. Buni sababini hozir tushuntirib o'tib ketaman. CnH2n+2, ya'ni bu alkan degidrogenlanish deganda katalizator bo'lishi mumkin va bizda o'sha temperatur. I katalizator. E bizda CnH2n+2 bo'ladi.
Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Bu degidrogenlanish. Gidrogenlanish bilan degidrogenlanishni aslo adashtirib qo'ymang. Bizda nega alkinlarda degidrogenlanish yo'q? Hozir buni tushuntiraman. Mana bu misol uchun deylik, bironta formula. Bu formula bilan hozir tushuntirishim qiyin bo'lib qoladi. Bironta formula bilan hozir tushuntirib o'tib ketaman. Misol uchun atsitilen deb olaylik. To'g'rimi? Degidrogenlansa qanday holatga o'tadi bu? Bu holatga o'tadimi? Mana shu holatga o'tadi degan atsitilen gidrogenlansa, degidrogenlansa. Lekin bunday formula umuman uchratmagan. Lekin misol uchun eten bo'lishi mumkin. Chunki eten bo'lishi mumkin emas, bo'ladi. Sababi misol uchun etenni oladigan bo'lsak, C2H6ni oladigan bo'lsak, bu degidrogenlanganda C2H4 bo'lib qoladi. To'g'ri? Chunki vodorod tushib ketadi. Eten zo'r. Eten 4ta bo'ladi. Bu yerda 2ta bo'ladi. Mana. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Demak, mana shu degidrogenlanganda vodorod chiqib chiqadi. Agar gidrogenlanish desa, bilingki, vodorod qo'shiladi. Ya'ni alkan hosil bo'lib ketaveradi. Misol uchun, aksitilen bo'lsa, degidrogenlangan, agar unga ko'proq vodorod modulini oshiradigan bo'lsak, ko'proq qo'shadigan bo'lsak, bizda alkan hosil bo'ladi. Kamroq bo'lsa, endi molekula nisbatan olinadi. Savollarga qarab turing. Endi misol uchun normal butanda degidrogenlanish reaksiyasida natijasida nima hosil bo'lishi mumkin? Buten 2 bilan buten 1ga ham hosil bo'ladi. Deylik, xohlasangiz struktura qilib yozing, xohlasangiz oddiy ko'rinishda empirik formulalar bo'yicha ham yozsangiz bo'ladi. Endi va biz oxiri nihoyatda mavzumizni oxiriga ham yaqinlashib qoldik. Ya'ni bu misol uchun deylik, geptandan o'sha metil siklo gekson olish mumkin yoki metil benzol, entol degan bor. Bular bu narsani hozir agar biz tushuntiradigan bo'lsak, menimcha tushunarsiz bo'lib qoladi, chunki agar ba'zi bir odamlar, ya'ni benzol haqida ma'lumotga ega emas va o'sha narsani tushunmay qolishi mumkin. Nima desam ekan. Qisqacha qilib o'sha mavzuga kelganda, har birini o'zini mavzusiga kelganda tushuntirgan yaxshi deb o'ylayman. Hammaga rahmat kuzatilgan uchun va ko'rganinglar uchun. Agar kamchilik bo'lsa, uzr so'rayman. Orada ozgina adashgan joyim bo'lsa, uzr. Lekin ya'ni aytmoqchimanki, o'sha sal tushunarsiz bo'lib qolgan bo'lsa ham uzr so'rayman. Agar tushunganingiz bo'lsa, tushungan bo'lsangiz, men xursandman. Keyingi videorolikimizda xudo xohlasa bundan qiziqroq va ya'ni siklo alkanini o'tadigan bo'lsak, uni ham umuman qolganda boshidan oxirigacha yaxshi ham videorolikka tayyorlash boshlayman. Keyin bizda ya'ni cracking degan narsa bor, cracking. Bunda o'sha alkanlarda hosil bo'lishi, ya'ni nima desak bo'lgan. Mana bu holatda formulasini bir yozib o'tib ketaman. CnH +2. Ya'ni bu cracking natijasida sochin CM deb yozamiz va H2M +2
va plus minus m kvadrat 2 minus m bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana shu formula bo'yicha shu Krekin jarayonini hosil qilsangiz bo'ladi. Bu formulasi.